Hurmatli xonimlar va janoblar, Uzrivot ko'rsatuvining asl qahramoni, O'zbekistondagi birinchi raqamli shoumen Samandar Rustamaliyev. Assalomu alaykum, assalomu alaykum xonimlar va janoblar, assalomu alaykum aziz tele tomoshabin do'stlar, assalomu alaykum studiyamizga kelganingiz mehmonlar. Barchalarni xush ko'rdik. O'zbekistonga xush kelibsizlar. Qoloying kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar zo'r. Assalomu alaykum Zo'r TV telekanalini yoqib, mazza qilib dam olaman degan aziz tele tomoshabinlar, assalomu alaykum O'zbekiston ahli butun dunyo, assalomu alaykum. Avstraliyadagi kengurularga salomlar. Afrikadagi barcha tuyalarga salomlar. Yer yuzidagi hammaga Uzlivuddan salomlar. Xo'p, Jamshid Bobonazarov boshchiligidagi sozanda yigitlarimiz bizga yordam berishadi. Bugungi Uzlivud bu albatta Zo'r TV telekanalida premyera Uzlivud ko'rsatuvi. Humoyinjon, Samandar aka, labbi. Ko'rsatuvimizni boshidanoq tomoshabinlarga tushuntirib o'taylik. Xo'p, nega ko'rsatuvimiz nomi Uzlivud? Mana qarang, e'tibor bersak, Amerika Qo'shma Shtatlarida Gollivud bor. To'g'rimi? O'zi aslida ma'nosi daraxtzor degan ma'noni bildirar ekan, to'g'rimi? Ko'pgina daraxtlar bor joyda. Hollywood, Hindiston Bollywood qilgan undan keyin nimaga endi bizda Uzlivud bo'lish kerak emas? Men misol uchun san'atkorlardan, juda ko'pchilikdan, tanishlarimdan, do'stlarimdan juda ko'pchiligini bilamanki, aynan Uzlivud yulduzlari ekanligini bilaman va ana shu yulduzlarni bugun studiyamizga va umuman Uzlivudga har doim taklif qilamiz. Bu loyihada barcha yo'nalishlar, barcha sohadagi yulduzlari bor va o'sha yulduzlarni albatta biz studiyamizga taklif qilamiz. Ana shunda birinchi ko'rsatuvimizning mehmoni kim bo'ladi? Bu mehmon to'g'risida ozgina sizlarga ma'lumot bersam. Bugungi mehmonimiz 1976-yilda oddiy ishchilar oilasida dunyoga kelgan. Novoylar xonadonida tavallud topgan. Bolaligidan yigit kishiga 40 hunar oz deganday juda ham ko'p hunarlarni egallagan. Novoychilik hunari bu yigitda allaqachon shakllanib bo'lgan. Lekin yaratganni amri bilan bu yigitni zuvalasi san'atdan uzilgan ekan. Qarang, bolalik paytidan boshlab elga, yurtga, xalqqa xizmat qilib kelyapti. Deyarli ashula aytish yo'nalishi ham hech kimga o'xshamaydi. Va ashulalari faqat o'ziga yarashadi. Boshqa inson ijro etsa ja unchalik bo'lmasligi mumkin. Qisqa qilib aytganda Abdulla Qurbonov bugungi studiyamiz mehmoni. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sozandalar. Assalomu alaykum manukalarim. Abdulla aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Hammanglar bilan shunaqangi go'zal sahnada Uzlivud loyihasida ayniqsa Zo'r TV kanalida albatta zo'r bo'lishi aniq xudo xohlasa. Abdulla aka, mana mana shu markazga kelaylik. Men birinchi boshidayoq sizni tanishtirganimda bu yigit novoychilikdan ham xabari bor deb aytib o'tdim-da aka. Hunar bor, to'g'rimi novoychilik? Albatta, albatta. Men novoychiligimni har doim tan olaman. U juda ham bir noyob kasb. Bu kasb egalarini men ko'rmadim, xorizor bo'lganini. Bu kasb egalarini ko'rmadim, nonga zor bo'lganini. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Mana yillar davomida qaysi ko'rsatuvga chiqishimdan qat'i nazar, qaysi davrada bo'lsam ham, men har doim novoychiligimizni, nondan topgan mehnatimni, halol mehnatimni har doim qadrlayman, har doim g'urur bilan tilga olaman. Albatta novoylarimizga yana bir bora kuch-qudrat tilab qolaman. Butun dunyo bizni novoylarimizga, bizni nonimizga har doim intizor, mahliyo bo'lib yeb ko'rishganda, tatib ko'rishganda O'zbekistondan deb o'zbekni mazasini, o'zbekni hidini, o'zbekni nonini har doim qadrlashadi. O'shanchin ham qadrli yurtda tug'ilganimizga, o'ziga bek mamlakatda tug'ilganimizga yaratganga cheksiz shukronalar bo'lsin. O'zi O'zbeklivud qilsak bo'lar ekan, nomlanishini O'zbeklivud qilsak bo'lar ekan, lekin Uzlivud bo'ldi hozirgi aytgan gapingizdan. O'ziga bek bo'lgan haqiqatan deganingizga. Abdulla akam,
xonadonlarda mehmon bo'lganimizda aytganlar, yozgi issiq kunida 100 gradus issiqda tandir ichiga mana shu onajonim bizni katta qilguncha bir 30 marta kirib chiqardilar non yopishga. Bizni shunaqa qiynalib katta qilganlar onam. Ota-onalarimiz bizni. O'shaning uchun qadrlayman har doim onalarni deylarda. Aka, sizga bo'lgan, ota-onaga bo'lgan hurmat juda ko'pchilik o'rgansa arziydi, o'rnak bo'lsa arziydi aka. Sizni bir go'zal qo'shig'ingiz bor, keling mana shashulingizdan boshlaylik. Bir og'iz so'zingiz oqqan daryo oqmay qolmas. Bo'lmasam. Muxlislarchi, muxlislar, olqishni eshitmayapsiz-ku. Zo'r kanalida Uzlivudda oqqan daryo oqmay qolmas. Faqat Samandar shu sharti bilan birgalashib ijro etamiz. Birgalashib. Bu show bo'lgani uchun bir show qilaylik bo'lmasam. Bo'ldi aka. Xo'p. Men endi yoddan bilmasam ham, lekin qarab aytib berishga harakat qilaman. Behijolat, behijolat. Goh o'zgarar sokin hayot. Kimdir to'sar daryoni ham. Qayg'urma do'st, yov bo'lsa shod. Yor visolga bersa barham. G'amlar o'tar sabr etsang. Bo'lar oxir poklik g'olib. Yorug' kunlar kelar kutsang. Daryo yana oqar to'lib. Oqqan daryo oqmay qolmas. Butkul to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas. Ag'yor buxton qilganda ham oqqan daryo oqmay qolmas. Butkul to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas. Ag'yor buxton qilganda ham. Ham sevgi yashad sinalar yor do'stu oshno yana chaman bog'lar yashnar qo'shiqlarga to'lar dunyo oqqan daryo oqmay qolmas umidingni so'ldirmasin chin yor axir ishqdan tolmas ko'ngil gulin so'ldirmasin oqqan daryo oqmay qolmas butkul to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas ag'yor buxton qilganda ham oqqan daryo oqmay qolmas butkul to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas ag'yor buxton qilganda ham. Oqqan daryo oqmay qolmas butkul to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas ag'yor buxton qilganda ham oqqan daryo oqmay qolmas bir kun to'xtab qolganda ham yoqqan go'zal yoqmay qolmas ag'yor buxton qilganda ham oqqan daryo oqmay Abdulla Qurbonov studiyamiz mehmoni. Abdulla aka, marhamat. Endi bir piyola choy ustida bitta suhbat qilamiz siz bilan, aka. Xo'p bo'ladi. Marhamat, mana shu joy sizniki. Xo'sh. Ha, qalay aka, studiyalar yoqishdimi, ma'qulmi aka? Albatta. Orzu qilgan sahnalar.
Ayniqsa hozir ijodkorlarimizga juda ham keng imkoniyatlar bor. Faqat bundan unumli foydalanishsa ijod qilinsa bo'ldi. A'lo nur bo'ladi. Rahmat uka, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Humoyunjon, Humoyunjon. Bu yerda sizning reklamangiz bo'lishi mumkin-da. Shunaqa bir hazilkash ukamiz aka. Shogirdingiz shunaqa hazillar qilib turadilar. Choyni mana bizni o'zbek xalqi juda ham choyni yaxshi ko'radi deb o'ylardim. Lekin aka mana dunyoning juda ko'p joylarida bo'lgansiz. Turkiyaga borib ko'rdim, turklar ham haqiqatda choy ichish bo'yicha qolishmas ekan bizdan aka. Endi har bir davlatda o'ziga yarasha urf-odati bo'lgandik, lekin hamma davlatda choy bilan non insonni joniga tegmas ekan. Hamma yoqqa borganimda mana ne yurtlarni ko'rgan bo'lsak, albatta choy o'z o'rniga ega bir ne'mat deb ham. Endi bir xil joylarga borsangiz, nima deydi anu suv ichasmi yoki sok ichasmi yoki sharbat ichasmi desa, choy olib keling deysiz. Baribir choy baribir o'zimizni milliy ne'matlarimizdan biri. Menimcha choyxona degan tushuncha ham faqat bizda bo'lsa kerak aka. Do'stlar, biz choyxona to'g'risida bekorga gap boshlaganim yo'q, to'g'risini aytganda, sababi yodingizda bo'lsa, choyxona degan ashulamizga video klip olganmiz. Esimda, esimda. Humoyun, esingdami, ko'rganmiding shu klipni? Albatta esimda. Shu klip bo'yicha bitta savol bordi Samandar aka, ustoz. O'zingizlar bilasizlar, ijodkorlarni bitta vaqtda yig'ishni o'zi bo'lmaydi. Bu klipda 20 dan ortiq san'atkorlar ishtirok etgan. Bu klipga 20 ta san'atkorni yig'ish qanday bo'lgan va ustozga aynan shayx rolini tanlash kimdan chiqqan bo'lgan? O'zingiz gapirib berasizmi? Endi o'sha paytlarda biz umra safariga borib kelgan paytimizda mana shu yerda shu g'oya o'sha yerda o'zida tug'ilgan. Bu ssenariy tuzilgan bo'lgan, lekin Samandar ham o'ziga yarasha mana o'qimishli bola, ilm olgan, konservatoriyada mana teatralinglarda o'qigan, o'ziga yarasha professional yigit. Aka, nima deysiz, shu yerda sizga qanaqa rol bersak deganda, menga shu необычныйroq bir kutilmagan bir rol bergin deganimda, bo'lmasam aka, sizga yaqinda Makkaga borib keldingiz, arablarning kiyimidan yo'qmi dedi. Bor dedim. Olib kela olamizmi dedi, bir pasta paydo qildik. Abdunabi Ridoni olib keldi dedi. Keyin o'sha arabcha kiyimlarni kiyib, o'sha shayx rolini keyin men o'zim o'ynab berganman. Jahongir aytdiki, o'rtoq dedi, biz bojalar dedi, mana shu choyxonada haligi MJ degan yozuv bo'ladi-yu. Biz shu yerda paydo bo'laylik dedi. Nimaga desam, M degan joyda mo'min, J degan joyda Jahongir bo'lib paydo bo'laman. Men aytdim, yo'q. Do'stim, men gap yo'q, kulgilidir balki g'oya. Lekin sizlarni bunaqa holatga qo'ya olmayman. Gruzinlarni rolini beramiz sizlarga deganimizda, bajondil gruzinlarni kiyimini kiyib, ular gruzin bo'lishgan. Studiyamizga yana bitta mehmon taklif qilganman aka. Shu mehmonni taklif qilsangiz, ana undan keyin sekin suhbatlarni, ashulalarni, nima yangiliklar boshlaymiz. Bu yigitni siz tanishingiz kerak aka. Yaqinda uylandi bu yigit. Uylanganda ham bir bir boshqacha to'y bo'ldi. Ajoyib bir boshqacha. Kutilmaganda o'zining yigit to'yini hamma kutgan edi. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik degandek. Hozir bo'lmasam davraga chiroyli qilib o'zingiz taklif qiling, keyin uyog'ini suhbat orasida davom ettirib ketamiz. Demak, navbatdagi ukamiz san'atda odamgarchiligi bo'yicha, san'ati bo'yicha hech kimga o'xshamasligi bo'yicha yorqin yulduz, Yorqin Xo'ja Umarov kutib olaman. Marhamat. Yorqin Xo'ja. Ay. Вапам, вапапам, вапапа, вапапам, вапапапа, та-та-па-па, ба-ба. Вапам, вапапам, па-па-па, па-па-па-па. Yorqin Xo'ja Umarov, sizi benihoya ko'rganimizdan xursandmiz Yorqin Xo'ja. Men o'yladim, uydan chiqmasangiz kerak deb o'yladim. Endi yangi kuyovku Samandar, yangi kuyov, mana quloqlari ham ko'rinib qopti mana. Mana shunaqa. Ya ranglari ochilib ketibdi bu yigitda, ancha yana ham Yorqin Xo'ja bir qanaqa deb yorqinlashib ketibdimi? Boshqacha ekan. Qalay ekan uylanish Yorqin Xo'ja? Uylanish zo'r, uylanish kerak.
barcha o'zimni tengdoshlarim, ukalarim shu rejalarda yurganlarga men albatta tavsiya qilaman. Uylanishni. Mana siz aytasiz, yengi qaraq tez chiqib ketdi. Endi xudo qarasam bo'ldimi o'tiraverasizmi dedi. Nima qilsa borish kerak, xop dedi ketdi. Adam ham uyda o'tirmaganlar-da-bu. Boshning san'atkor xalqning mulki. Iloji yo'q endi, xalq so'ragandan keyin chiqasiz-da, borasiz-da. To'yda kimdir esdan chiqib qoladi, men esdan chiqib qoldim Yorqin Xo'jani. Qanday qilib men esdan chiqib qoldim? Xijolat bo'lmayman o'zim. Shuni bilasizmi, rosa 3-4 kunlar bo'yladi. Kimni aytmadim, kimni aytmadim deb. Mana hozir televizorda ham ko'rib turganlar bor qadrdonlarimizni. Bu to'ychilikda o'zi shunaqa joyi bor ekanda. Uzr deb qo'ying ularga, mana ko'rib turganlar to'g'ri deb kamera. Uzr so'rayman hammadan, qadrdonlarim. Bu ataylabdan emas, bu men hammalarni yaxshi ko'raman. Mana Samandar aka meni xuddi tug'ishgan akamdek, ustozim mana Abdulla aka ham. Yo'l-yo'lki kimni ko'zim kimga tushsa, o'tinglar, o'tinglar deb ketaverdim. Boshqa iloj yo'q, lekin rosa o'yladim, kimni taklif qilmadim, kimni dedim, topam o'yimga yeta olmadim baribir. O'yimga yetgandek bo'ldim deb, u aniq hammani aytdim deb, duomandan keyin undan keyin chiqib kelyapti-da. Shunaqa. To'yda bo'ladi bu narsa. Hech ham xafa bo'lmasa ham bo'ladi, to'yda to'ychilikda bo'ladi. Mani o'zim ham 12 soat qolganda yetdi. Bir kun oldin. Bir kun oldin. Bir kun oldin shunaqa tasodifdan ko'rishdigan bir mahal bir joyda o'tirsam xizmatga bo'lm. Endi buni ham shunaqa deb ko'rdingizmi, san'atkormiz de. Hattoki to'ydan bir kun oldin ham muxlislar shunaqa de. Qo'yishmagan. Mahal men endi yaqin akamiz to'y qildilar, shu yerda o'tirib endi mana pas mehmon bo'lib ham o'tirib bir peyli choy ichib tursak, Yorqin Xo'ja Umarov deb navbat berib qolishdi. İyi dedim, ertaga kuyov bo'layu dedim. Endi xalq xizmatida de. Keyin bir mahal mikrofonda Abdulla aka ertaga o'tasa ustoz deyapti. İyi dedim, bu ham boshqacha bo'ldi-yu dedim. Keyin ertasi kuni haqiqatdan bordim. O'shaning uchun to'yda hech kim gina qilmaydi, hech kim xabar bo'ladi, hamma o'ylaydi, tushunadi, tushunishadi. Yorqin Xo'jani bilmaymiz, miyasida kallasida nimalar yurganligini biz bilmaymiz. O'zlaridan so'raylik, nima yangiliklar, qanday harakatlar? Ijodiy taraflamami yo? Ham u ham bu. Ha, endi bu yo tomondan ham endi katta bir hayotga, katta bir mas'uliyatni bo'ynimizga oldik. Oldik. Bu yo'lda ham biz sobit qadam bo'lib erkaklik nomimizni haqiqatdan pozitsion to'g'ri qo'yib olgan holda oborishimiz kerak. Ijodda ham yo'l-yo'lki olib ketyapmiz. Do'stlar, Yorqin Xo'ja musiqali drama fakultetini bitirgan professional aktyor hisoblanadi. Biz tomoshabinlar xonanda sifatida faqat bilamiz Yorqin Xo'jani, lekin Yorqin Xo'ja juda ham serqirra ijodkor va bugun o'zining domida o'ylaymanki, qiralarini birma-bir ochishadi. Bizda bir ajoyib yangilik bor. Aha. Humoyin, qanday yangilik edi? Yangilikni zo'ri. Zo'ri. Eshitamiz. Chernogoriyada dangasalik bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Dangasalik bo'yicha musobaqa? Albatta. Unda jam 23 kishi ishtirok etib, hozirda 7 kishi qolgan. Sovrin jamg'arma 1000 euro, g'olib bo'lganga 1000 euro taqdim etiladi. Ha, albatta. Shart shundan iboratki, bitta shart, faqatgina yotish kerak. Qimillamay yotish kerak. Qimillamay yotish kerak. Aha. Bitta imkoniyat bor. 1 soat 1 kunda kerakli ishlarni bajarish uchun vaqt beriladi. Shamollab kelishlarga. Shamollab kelishlarga. Ha, qarang. 20 kunda 23 kundan beri yotib turgan demak, qarang, qimillamay. 1000 euro. 1000 euro. Ya bizaga vasha to'g'ri kelmas ekan. Bizda bu musobaqani qilsa qanday bo'lishi mumkin? Men 10 daqiqada zerikib bu o'rnimdan turib ketib qolaman. 10 daqiqa. Yo, lekin men 1 hafta men rekordim 1 hafta ekan. Dangasalik bo'yichami? Dangasalik bo'yicha mana aytdingiz yengki, mana bugundan sonra premyera qilib chiqib keldimmi? Ha. Bungacha chiqmadi. Ha, endi sizniki sababli. Lekin menimcha 1000 euro kam emasmi? Ko'p, Samandarga 1000 euro. Ha, dangasalik. Dangasalik uchun ko'p. Aslida dangasalik uchun. Dangasalik uchun ko'p. To'g'ri. Ishlatmaydi-ku, chiqadi. Juda to'g'ri. Zo'r, yaxshi yangilik. Biz Yorqin Xo'jadan istardikki, o'sha hamma bilgan xalq sevgan, xalqni mulkiga aylana bo'lgan ashurlardan birini ijro etib bersalar yaxshi bo'lar. Ozgina xirgoy qilib bo'lsa ham. Xo'p. Bo'lmasam Yorqin Xo'jadan bir jana janani eshitdingizmi? Janani. Janani. Oh. Этой ночью сердце в клочья. Ой. Растерзала стая волчья. Стая волчья и жестоких слов. Ай.
плакала сирена скорой, разрывая город сонный. Так хотела нас спасти нас, Джан. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Ай, амон, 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 кетти. La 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 la. Солнце и луна, миг встречи от разлук, не знаем, как спасти. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Birinchi hit ashula yozgandan keyin odam ikkinchi hitni ham yozishga hali hayajonlanib qoladi-yu, qanaqa bo'lar ekan? Ikkinchisi ham o'sha birinchisiga o'xshagan bo'lib urarmikan? Har bir ashulani o'zini o'rni bor-ku. Yomon hayaj. Shunaqa paytda kimlar bilan maslahatlashasiz? Aka, ijod bobida ashulada ham fikrlingiz bormi masalan? Odam hamjihatlik bilan ijod qilsa, shu kompozitor bilan maslahatlashib, shu eshituvchilar bilan, shu so'z ayniqsa yurak yetib boradigan so'zlar bo'lsa, u albatta o'zini tinglovchisini, o'zini eshituvchisini topadi. Men kuylamay kim kuylasin baxtingdan, Alloh taolo qaytib bergan taxtingdan. Mana mashina ham buni yaqinda yana boshqatdan ijro qildik. Boshqatdan ijro qildik. Yana xo'p, Abdulla aka uzr gapingizni bo'lib olganim uchun dardingiz bo'linsin. Bizda xalqimizda shunaqa gaplar bor-ku, ha? Shoirlarda qaysi xislati yoqadi? Mana misol uchun Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, Bobur Umar boradilar. Bobur bilan biz misol uchun aytaylik, ohang taram tam ram ta ting ta ting ta bo'lib kelgan bo'lsa, shunga qarab bu shabning lollayomi tomon qilib yozar edi-da, o'sha ohangga qarab yozar edi so'zlarni. Siz shoirlar bilan qaysi xislatlariga, harbiylarga qarab? Bizda ham aynan siz aytayotgan shu holatlarga ham juda ham e'tibor beramiz. Bizga ham juda ham muhim shu narsa. Bu u musiqani tushunishi juda ham bizga muhimda shoirni. Mana ko'ryapsizmi, ijod qanday yaraladi, qo'shiq qanday yaraladi o'rtoqlar. Qarang, bitta maqolni, bitta maqolni tarixi 1000 yilga borib taqalar ekan. Qarang, tahlil qiladigan bo'lsa, bir maqol bir asr emas, balki 10 asrga to'g'ri kelar ekan-da. O'shaning uchun
Ko'p gap gapirmasdan bir xil paytlarda bitta maqol ishlatishadi, bo'ldi. Shu gap bilan haliga yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi. Deydi, bo'ldi, tushunib olasiz. Ha, biz o'sha yaxshi otlar qatorida ekanmiz, biroq siz aytdingiz, tushundik, ketdik, ha? Maqollar. Endi bizda suratlar bor. Shu suratga qarab turib qaysi maqol aytilyapti bu yerda? Shuni topishimiz kerak. O, juda ham qiziq shart degan. Qiziqmi, bo'ladimi? Shart uji, qani? Ob Humoyon bizda hozir alohida maqollar rasmlar bilan chiqadi. Rasmlarga ta'rif beramiz. Ha, demak, birinchi maqollar topamiz, keyin rasmga ta'rif beramiz. Xuddi shunday. Yaxshi. Tayyor bo'lsak, e'tiboringizni markaziy monitor. Marhamat. Qani, qaysi maqol bu yerda? Qani, kim birinchi? Kim birinchi? Abdulla aka? Olmayu bu, to'g'rimi? Bu qanaqa olma bu? Bu tilla olmaga o'xshaydi, hozir zamonamizda. Tillali ovqatli paydo bo'lib qoldi-yu. Oshlar, tillali oshlar. Olma, olmani pishganda ko'ring, tegiga tushganda ko'ring. Olma pishganda ko'ring, tegiga tushganda ko'ring. Xo'p, sizda qanaqa variant? Bu yerda endi men boshida birinchi ko'zimga tushgan narsa olma bo'ldi. Ketida ustidagi oltini bo'ldi. Men tushundimki, oltin olma duo. Ol Dua oltin emas mu? Degan. Dua ortiq emas mu? Bravo, bravo. Olqishlar bormi? Zo'r, zo'r. Keyingi rasm. Yaxshi. Yaxshi. Bunisichi. Qani? Qaysi maqol? Bu endichi ustozani kinoyali joylariga bizga keladi. Ha, qani? Hamma qo'rqib qochgan paytda nima bo'ladi? O'sha maqol keladi o'shanda. Xo'p, sizda qanaqa variant? O'sha gap. Abdulla aka, topdingizmi? Qani? Etingmi? Sichqon turibdi va tangalar turibdi yonida. Ustoz, etingmi? Eting, eting, eting. Kanishni yorqin eting. Tangalar turibdi-yu. Hop. Menimcha shu tangani sanasak 1000 ta chiqsa kerak. Ana. Sichqonnichi? Uyi. 1000 tanga. Biz bir jamoamiz ustozim bilan birga. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Keyingi rasm. Hop, keyingi rasm. Marhamat. Qani? Ana o'sha. Ana. Ana. Hokizni yugurgancha somonxonagacha. Buzoqni yugurgani somonxonagacha. Juda ham to'g'ri. Yaxshi. Keyingisi. Biz ustozlar ko'zimizga qarab tushundik-ku. Oh, mana buni har xil tahlil qilish mumkin. Qani, kimda qanday tahlil bor? Bobo nevaralariga. Ye, men tushundim. Mamutdachi qarang, yonidachi boshda kapalaydi deb o'yladim-da, farishta turibdi. Farishta demay nimaga topsak bo'ladi? Pari desak bo'ladi. Ha, bildingiz-a nima oqchilik o'zi? Pari. Pari. Demak, bu yerda qariya bor. Demak, bu yerda bolacha bor. Bolacha ham bor. Demak, bizani qari bilganni pari bilmas. Bravo. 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 Qari bilganni pari bilmas. Juda ham to'g'ri. Keyingi rasm. Oh, mana buni qarang. Qiyinlashib ketyapti ustoz bu yoqjanu. E'tiborli bo'ling. Nima deydi? Bu ana sal qishir joyini to'g'rilanganda, og'zi qishir ekan. Og'zidan nima chiqyapti buni? Yo'q, buni og'zi qishir qishayib ketgan, o'shaning uchun temir bilan to'g'rilangan. Ha, og'zi qishiqda buni? Ustoz, buni og'zi qishiq ekan. Buni nima desa bo'ladi? Buni og'zi qishiq bo'lsa ham, yeb to'ymas, yalab to'ymas bu, nima bu? Yeb to'ymas, yalab to'ymas bu. Yo'q. Og'zi qishiq bo'lsa ham shu bola gapirsin. Ha, bo'lmasa men og'zi qishiq bo'lsa ham shu bola gapirsin. Og'zi qishiq bo'lsa ham boy o'g'li gapirsin degan maqol bor bizda. Zo'r, yaxshi. Zo'r. Zukoligimiz yaxshi o'rtoqlar. Davom etamiz, keyingi rasm. Marhamat. Ana, ana, ana. Abdulla aka, ikkita surat qarang, tepada jo'ja. Tepada oltin kuz, tepada jo'jalarim, chip-chip jo'jalarim. Jo'jani kuzga nima aloqasi bor? Jo'jani kuzda saniymiz. Ha, yo'q. Jo'jani kuzda saniymiz. Jo'jani kuzda saniymiz. Zo'r. Yaxshi. Afet to'ti deylar menda. Oh, mana buni biroz qiyinlashdi-ku, ha? Zot qiyinlashdi-ku. Bu yuz oyna. Bu yuz. Yuz bu oyna. Yuz. Oynada nima? Bizi aksimizni ko'rishimiz mumkin-da. Demak, bu yerda nimadir bir aksin shu oynadagi aksingdir, aksing seni oynadir degan maqol yo'q, ha? Oyna, oyna, dunyoda kim chiroyli degan anaqa ketyapti. Ha, kitonat, kitonat svetchi всех милее. Kito, nimaga jahl qilyapti bu? Qo'lini qo'yib qo'ydi. Oyna seni qanaqadir aksin bu. Humoyon sal osonlashtirganday buni. Har kuni bir oynaga qarab o'zingni kimligingni bilib turgin degan ma'no. Yordam beraman. Qani yordam beringchi. Bu oynaga qarab yuzini xunukligidan jahli chiqyapti. Aaaa!
Ya onda nima ayb unda ustoz to'g'rimi? Unda u endi shunaqa yaralgandi, shunaqa yaratgandi endi Alloh. Nima deysan endi? To'g'rimi? Nima aytaman? Kim yoqin? Bo'pti shahar bu. Qani bu o'zing ham bir narsa bir bildirginchi fikr. Yorqinda variant bor ekan lekin. Bormi variant? Ya endi oynadanaqa bo'lsa, sen yuzingdanaqa bo'lsa oynada nima ayb degan ma'no ketyapti-da menimcha. Yuzing qishiq bo'lsa oynadan olib kelaman degan. Ana, o'sha shu ma'no ketyapti-da. Xuddi shunaqa. Balligin tushundim uni tegidigi. Fundamental ma'nolarini. Fundamental asl negizidagi. Negizidagi. Yana bitta eng qiyini qoldi. Bundan oldin ham bo'ldi. Ha, bo'ldi, buni topdim men. Buni topdim. Ha, pista xandon. Abdulla aka, uy zindonmi? Farzandni turmushga uzatdingiz yoki uylantirdingiz? Bittasini uylantirdim. Muzaffar uylandi. Yo'qsa yordam beraman, Samandar aka. Birinchi rasmda nimani ko'ryapsizlar? Danak. Yo, pirojnimi u danak? Odammi? Danak. Odam. İkincisinde nimani ko'ryapsizlar? Mag'iz. Mag'iz. Danak. Danagidan mag'izi shirin bo'ladi. Ustoz qoyil. Danagidan mag'izi shirin bo'ladi. Zo'r. Zo'r. Keyingi rasm. Ana bunisi qiyinroq. Yo, buni battarlashtirdingiz-ku. Buni har birini alohida qilishimiz kerak. Do'stlik, yoshligidagi do'stlik. Do'stlik to'g'ri topdingiz. Ikkinchi rasm. Shaxmat. Shaxmat. I qariganda bitta o'zi o'tiribdi. Nimaga tashab ketdim u odamni? Yo'q. Birinchisi do'stlik, ikkinchisi İkincisi de hamma... Ana zakavat mı? Ana ikincisi zakavat mı? Ana hamma hayran mı? Ne kıl iş yaptı rasında? Ne kıl iş yaptı bu insan? Haa, tohtu tohtu. Ana ona nakıldı de bu mat koydu de ahırda kullu attı bu. Mat... Biraz başka mana onu bildirdi. Başka, o şey çündüm de bu ana koydu. Dosti... Haa... Hoş. Ustaz, ben bitti iki tane sana kıbattı değil. Lekin nerede bana çalgı dotgenlerse kızla bu attı. Bu ne uruşu yaptı hazır bu yiğitti. Şimdi bu yada bitti küçük kemçiliği bana... Haqiqiy do'stdan ko'pchilik anaqa do'st. Shunaqa ma'no ketyaptimi kim bo'tdi? Ikkinchisiga yordam beraman. Achiq qilib gapirishyapti. Do'st achitib gapiradi deganda, do'st achitib gapiradi, dushman kuldirib. To'ppa to'g'ri. Shaxmatda bir-biriga raqib bo'ladi dushman kuldirib. Ammo Humoyinjoniy borgan sari qiynayapsiz. Endi bundan buyog'iga boshqacharoq rasmlar bo'ladi, ketdik. Mana labelimizga ham e'tibor bering, qarang. Uzlivud yozilganda va unda biz O'zbekistonimizni faxri bo'lgan, masalan, minoralarimiz, Minora-i Kalon, mana hammasi mana shunda ko'rsatilgan. Chor minor. O'zbekistonni, ya'ni O'zbekistonning yulduzlari bizda juda ko'pda. O'zbekiston Michael Jacksonlarga boy o'rtoqlar. O'zbekiston juda ham iste'dodlarga boy. Biz har qanday millatni qo'shig'ini xuddi o'zinikidek qilib ijro etib beram olamiz, lekin ular biznikida bir xil aytish olmaydi. To'g'rimi yo'qmi? Qozoqchani qozoqcha, ruschani ruscha, arablarni arabcha qilib ijro etib berish mumkin. Ko'rpastirib arabchaga ham qaytamiz. To'g'ri. Ta'rifmi? Rasmga ta'rif. Ketdik. Erkak nozi. Bu tarjima bilan berilganda. Salatdin nomi. Muskoy kapriz, ha, salatdin nomi. Erkak nozi tarjima ham qilib qo'yishdingiz O'zbekistonga. Keyingi rasmimiz. Erkakni nozimiz. Bu nom, bu rasmga nima nom bersak bo'ladi? Obbo. Olti bazar. Eshikni ochib yuboringlar. Yüzü yapışık kapatıyor. Yüzü yapışık kapatıyor. Okuş başlandı. Altı bazar ha, okuş başlandı. İnstitut payıda okuş başlandı. Hop, keyingi rasm. Yangi yangi yer. Cacayip yangi yangi. Ahvallı kareyle ama yangi yangi yer. Yangi yangi bu. Hop, keyingi rasm. Vay bu, Barcelona canım. Bu çi, hakiki aşağıdı Barcelona'nın muhlisi iken bu adam. Aha. Bu çi, Barcelona'nın fanatını uyuyor değil bu? Mende başka nam var. Daçala mı? Laporta'nın daçası mı bu? Messi'nin Uzbekistan'da güyü. Oh. Messi canım Uzbekistan'da güyüler. Ki ingisi? Hop, devam etmemiz. Oh, vay vay. Ronaldo hocam bile Messi canım bize aşkora en kosara kalıştı. Hayran mı batır işte? Hayran mı bile. Bile koyan uyan mıydı? Çünkü Mekketillah'dan kayıtıp geledi. Topa doğru. Hakikaten uzumuzun milli aşımız. Açık aşağıken yani üstüde yarım doğrusu yanıp durduyum. Topa doğrusu olsun. Başka nam yok mu? Mende bitti nam geldi. Baş yani... kurtarma baş. Hop, yakşı. Yorqin Hoca sizde varyant var mı? Ustaz lekin zor varyant etti. Ustaz bu varyantıdan uca artıq malum ki bu. Bu meseyem geri. İkkele uyum, karnı açı uleki. Oyla oturttu bunu kaynaklı yese yikindi. Bula kaşı diye vurgengen o. Meğer meşte uzbeyi vurgengen o. Yarım aş yeb olingen bolardı. Kol da. Uzumuzu eski ufadet deyil. Hop. Kengi rasım. Devam etmemiz. Ooo. Black Somsa. Black Star Burger başka çadır. Kora Somsa. Küyügen Black Somsa. Kora Somsa hem çıktı mı? Küyügen Somsa. He. Kengisi. Oh, beşte fark topayım mı bu? Yok, bana kadar sevgen bu olardı. Kim rasımdı? Misal için isim vereylik.
Nom beraylik arasimga. Yo, ism, bu bolaning ismi nima? Anvar misol uchun. Aytaylik Anvar, ha. Shukr aka ham yoshliklarga ham o'xshirgan. Shukr aka deylik mana, shukr aka. Shukr aka, xo'p. Shukr aka. Sizni ko'rdim. Okay, xafa bo'lmang, bu boshqa shukrullar bu. Shukr aka bu umuman boshqa. Bu Avstraliyada o'qiydi. Jack Daniels shukrullar degan bola bu bola. Ha. Xo'p, suratni nomi nima, Humoyin? Suratni nomi Shukrullar bir hafta ichida yugurib 7 kunni yo'qotdi degan rasm. Ha, 7 kunni yo'qotdi. Hech qanday o'zgarish bo'lgani yo'q. O'zgarish yo'q. Hozircha shu edi rasmlardan. Zo'r, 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 zo'r. Juda ham. Men bilasizmi, Humoyin, mana shu tomoshabinlarimiz uchun bir narsani aytmoqchimanki, nimaga Uzlivud sonimizni birinchi soniga haqiqatan o'zimizga yaqinlarni taklif qildik, chaqirdik. Bir narsani inobatga olish kerak. Men hech qachon inson sizga yaxshilik qilganligini unutmasligingiz kerak ekanda. Lekin siz kimgadir yaxshilik qilgan bo'lsangiz, buni unutib yuborish kerak ekan. Bizga ustozlar shunaqa o'rgatishgan. 96-yil talabalik paytlarimiz. Ta'til paytida talabalar hamma uyiga ketardi. Biz akam bilan birgalikda el xizmatiga, xalq xizmatiga to'ylarga chiqardik. Abdulloh akam bilan, Ahror Usmonov bilan chiqib el xizmatlarida pul topib, uyga ro'zg'orga pul yuborishga harakat qilardik. Kunlardan bir kun shunaqa bo'ldiki, qish fayti hech qanaqa to'y ham yo'q, hech narsa yo'q. Lekin uyda onam bilan singlim ro'zg'ordan qiynalib qolishganligini onam telefonda aytdilar, tushundim. Shunda nima qilsak bo'lar ekan, qanday yechim topsak bo'lar ekan deganimizda, akam, men hozir qo'ng'iroq qilib qo'yaman, telefon qilib ko'raman deb Abdulla aka deb Abdulla akamga telefon qildilar. Shunaqa holat bo'ldi-yu, ozgina yordam kerak. Iskandar, kechqurun o'taman ukam. Institutga o'taman dedilar. Xo'p, aka dedik. Ertasi kechki payt institutga kelib, mashinani bagajligini ochib, bitta blokda yog', bitta blokda yana boshqa narsalar, un setkada va pul berib, onaga yuboring, onam duo qilsinlar, bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas deganlar Abdulla aka. Bu 96-yil. Men Abdulla Qurbonovni shu qilgan yaxshiligini, kerakli paytida kerakli yordami qilganini uchun men hech qachon esimdan chiqarmayman va har doim haqiqatdan misol uchun rosa omadim kelib, shoshib turgan paytimda ham xizmatga to'yga kirsak, Abdulla akam kelib qolsalar, doim Abdulla akamni o'tkazib yubordim. Bu uni aytadigan narsa emas. Demoqchimanki, qiladigan yaxshiligini unutmaylik insonlarda. 27 yil oldin. 27 yil avval, 27 yil. Mana bu joygacha aka qarsa ichalish kerak. Bu xislatlar uchun. Bitta qarsa ichamiz. Endi bizni o'zimizni hammamizni ham shiorimiz bo'ladi ekanda. Mana shiorim shunaqa o'zi. Hayotda inson bilan ikkita narsa ketadi-da. Ikkita amal. Bittasi yaxshi amallar, bittasi yomon amallar. Bittasi yaxshi amal jannatga yeltarkan, yomon amal jahannamga. Shuning uchun yaxshilik, yaxshilik, yaxshilik. Yaxshilik qiling, boyga yetganingizdek Samandar ukam. Yaxshilikni qiling, suvga oting. Suv bilmasa balo biladi, balo bilmasa xoliq biladi. O'shaning uchun biz yaxshilarga, yaqinlarimizga qo'limizdan kelgan imkoniyat bo'lsa, yaxshilikni qilamiz, qilishga harakat qilamiz. Bu mani o'zimiz shiorim, kejonim. Bizning xalqimiz har doim qo'lidan kelgancha bir musibat ko'rgan mamlakatlarga ham do televizorlarda ko'rib qolsam, O'zbekistondan yordam ketyapti, O'zbekistondan yordam paketi jo'natildi deb turishadi. Ko'rib Xudoga shukr, bizga shunaqangi davlatda tug'ilganimizga, shunaqangi bir saxiy xalq ichida yaralganimizga, Alloh bizani shunaqangi bir bebaho bir millat qilib, bebaho bir insonlar qatorida yaratganiga Allohga hamd bo'lsin. Baribir bunda onalarni duosi kattada, aka. Onalarimiz otalarimiz duosi bilan ko'p narsaga yondirmaydi, suvda cho'ktirmaydi. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Ay, o'shaning uchun duoni olib, qo'ldan kelgancha yaxshilikni qilib qo'yaverish kerak ekan. Yo'limiz shundan iborat. Aka, baribirchi el, xalq hamma yaxshi ko'radigan bitta ashulingiz bor-da. Sizni ko'p sevadigan, hamma yaxshi ko'radigan ashular, lekin men eshitmoqchi bo'lgan ashulam, biz hammamiz mana shu onalarimizni duosi bilan ko'karyapmiz-da. Qarang, shou biznesda hali Newton aytar ekan-da, xarajatsiz harakat nolga tengdir ekan-da. Har bir narsada ham baba xarajat bo'lish kerak. Lekin bizda xarajat shu onalarimizning duosi bilan bo'ldi-da, shu xarajatli joylarda. Duo bilan el ko'karar. Ona jonim. Xolos. Siz mehribonim.
ona canım ha. Dostiyar ham kechganda panoh bo'lgan onajonim dilda pinhon g'amlarimdan kiprikdagi namlarimdan gönlümdeki kemlerimden agah bulgen anacan anacanım siz mihriban anacan. Bulmasın deyip gonca paytı solmasın deyip minden aldı olmasın deyip dua kılgın ona can bu küller ham otar degen dert alemler gider degen bolen bakt gider degen kadrim bilgen ona canım ona canım siz mihriban canım siz
mehribonim Munisam dardoshim Metin bardoshim Onajonim Onajonim Siz mehribonim Onajonim Siz zabonim Munisam dardoshim Metin bardoshim Onajonim Bravo, bravo, bravo Super, super. O'z aslida men aytaman. Sog' bo'linglar, bolalar. Rahmat, tashakkur. Ha, sozanda yigitlarimiz chin yurakdan harakat qilishyapti imkon qadar, lekin birinchi marta bo'lgani uchun ozgina ularda ham hayajon bor. Umuman olib qaraganda onalar to'g'risidagi mavzu men o'ylaymanki, hozir teletomoshabinlarimiz ham qo'shilib kuylashdi aka. Bu qo'shiqni hamma yaxshi ko'radi. Bu qo'shiq butun ona izorlarimizga har bir insonni yuragidagi dardli so'zlari, yuragidagi gaplari shu qo'shiqning ichida mujassamdi. O'shaning uchun muxlislarimiz qalbidan joy olgan bu qo'shiq. Endi o'tirib tursanglar, men bitta narsadan ijro qilib bermoqchiman sizlarga. Bu albatta talabalik paytlarimiz edi, 96-yilda. U paytda Ostrovskiy nomida bo'ldi, keyinchalik Mannon Uyg'ur nomidagi bo'ldi. Hozirgi paytda O'zbekiston madaniyat va san'at instituti teatral instituti talabasi bo'lib, birinchi kursga o'qishga imtihon topshirar ekanman. Onam aytgan bir monologlari bor edi. Shu monologni o'qisang, o'g'lim, o'qishga kirasan. Yaxshi she'r. Aytib ko'rgin, dedilar. Shuni ijro qilib bermoqchiman. Sergey Yesenin. Ona it haqida qissa. Quyosh o'ynar. Javdar xirmonda chiptalardan nuri tillarang. Bolaladi ona it tongda yetti kuchuk tug'di mallarang. Yuvib, tarab, tillari bilan oqshomgacha erkaladi u. Ona itning issiq bag'ridan qor ustiga erib oqdi suv. Oqshom payti tovuqlar endi qonog'iga tizilishgan dam uy egasi xomrayib keldi, qopga soldi yettovini ham. Sho'rlik ona chopdi ketidan. Uzoq-uzoq quvlab bordi u. Muzdek terlar oqib etidan achiq-achiq ulab bordi u. Botqoqlardan kechib o'tdi loy. Oyoqlari toldi. Urindi. Qaytar ekan tom ustida oy bolasiga o'xshab ko'rindi. Sho'rlik yana bolasini istab ko'kka qarab uladi asta. Dosh berolmay oy ham g'ildirab tushib ketdi ufqdan pastga. Bechoraga ermaklab kulib non o'rniga otishgandek tosh it ko'zidan yulduzlar bo'lib qorga oqdi tomchi tomchi yosh. Sergey Yesenin, men juda ham she'riyatni yaxshi ko'raman-da aka, she'rlarni bilasizmi, masalan shunday she'rlar borki, uni usulga tushirish kerak bo'ladi yoki ohangga tushirish kerak bo'ladi. Lekin yana shunday she'rlar borki, uni ha Humoyinjon tinchlikmi? Ye, nima deyapti bu yigit? Aziz seyir tomoshabinlar, Yorqin Xo'ja Umarov monolog. U O'zlivud iloji yo'q, bu yerda shartini bajarish kerak bo'ladi. Yo'q. Jam monolog bo'lmasa ham, xo'p. She'r o'qib bersam bo'ladimi? She'r gap bo'lishi mumkin. Bu iminnoy she'r. Markazga chiqib, qani marhamat, qani. Juda ham iminnoy, dolzarb. Dolzarb. Sozandalarga yordam beramiz. Maylida. Kimgadir yoqsa, yoqmasa. Ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik? Kimgaligini ham aytib qo'ying. Ha, bo'ldi, ketdi.
sizge. Bravo. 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 Ay, bravo. Yakşı, yakşı, yakşı. Ha? Albatta, albatta. Üydeki neyse çıkarıp o muydu hake? Barbu, üyge kaçırdı ya barbu. Takdir takılletip giyende kaçağı mıysan? Baht eşiği açılgende kaçağı mıysan? Kaçağı mıysan de ya. Bahtli olsun elbette. Gelin başağına, bahtli olsun. Ha, kursatuğumuz devam ederken öyleyim ki bugün cüdeyem samimi, güzel, çıralı sohbet bol yaptı. Zor sohbet bol yaptı. Yukarıda ettiniz ki, kaysıtır aşırılarını cıra kıldım dediniz. Bana hazır ona canım miyem, cüdeyi çıralı cıra kıldınız dedi. Birbirilerini, koşuqilerini hiç icra kıp görgen misiniz? Yani siz hiç Yorkun Hoca'nı kaystırıp taşırlasını yattan böyle bir icra kıp görgen misiniz? Ayıtıp görgen misiniz? Mesela Maydala Maydala Keçe tunda yağmur yağdı Maydala Unutulmaz uçraşını eslabım Esinde mi kuzinge kara Çırayınge seni bulgen edinmez Laladek Yanakların yalgen edin Laladek Erkelenip turardın yaş Laladek hey. Şunday payda buldu muhabbet Canım Esinde mi yam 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 Gırdam çilleri tam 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 Senin kolingden işlep Asta baylar Yüreğimiz Şu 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 Ay seni esinde mi Yam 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 Gırtan çilleri Tam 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 Ahtımız felek Ayla mübarek Soşerdi Du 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 Ey Unutulmaz uçra şu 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 Yüreğimiz şu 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 Esinde mi yam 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 Vırtam çillere tam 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 Seni kolingden işlep Asta baylap Yüreğimiz şu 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 Ay seni esinde mi yam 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 Vırtam çillere tam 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 Seni kolingden işlep Asta baylap Yüreğimiz şu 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 Ey ala ala Bugün maza qilib O'zbekistonda suhbatlashar ekanmiz. Baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Mana Abdulla akamni ustoz deb hurmat qilib, ustoz deb gapirgansiz. Olmaotada adashmasam, Olmaotada bu Qozog'istonda bo'lgan Osiyo dovusi, Osiyo ovozi Golosazi Medeu tog'ida bo'lar edi bu. Ana o'shanda adashmasam Farruh Karimovich shunda Abdulla Qurbonovni e'lon qilgandilar adashmasam. Humoyim bizda bormi shuni videosi? Bor shuni kadrlari. Bitti şunu esneyelim de. 92-93-94 yılları. Arap tangonu 92 yılı. 1992 yılı Arap tangonu etkiyemiz. Kengi yılı yine şu konkursu çakırışken, uşanda yine Arap tangonu etip, ketiden Ayayi Abdullah'ını etkiyemizdik. Kyoto Abdullah'ını. Grand Prix'ni koç bitip koygensiniz ha şunda? Grand Prix'ni koç koygensiniz değil mi şunda? Yaşım yetmegen, lekin Grand Prix demişken. Bu da bütün dünyadan bu. Bütün dünyadan bu. Her bitti devletten yığılıyen. Şu 60'tan aşık devletke, devletten ki giyen. Hemen konkursantların içi de. Hüdayım şuna kadar Ahmet birgen. Abdülhaki, soval bu arada. Bana şu Arap tangosu da, mesela Arap. Biz nima doğrusu da onun sözleri de nima deydi onun manası da? Onun da bir güllü. Tarifi bu gene kendi tarihi. Şu güllü, o suatken güllü sındırmagin. Man, ya zahraten fi suali. Fi suali, ruaytu haqi suali. Genet halay halayadi ve habbenet halayadi. O şu güllü Rabbimge Allah ki iltica kılıp. Şimdi o suatken güllü tarihi kendi işini sındırmagin.
o'zsin, u o'zini chiroyini ko'rsatsin degan ma'no. Go'zal, go'zal. Mana qarang, Samandar aka boya bitta shu narsani aytdi-ku, xarakteriga shoir mana haqiqatdan mana bular hozir tarjimasini aytdi-da, men so'z sraz esimga keldi-da, o'sha ohanglari, ohanglari keldi-da. Ya sahrata fisva haqiqatdan gulni sindirma deyapti-da, qarang. O'sha yerda xuddi bir avaylash avaylash ohangida aytibdi. Mana sindirma deyaptilar, gulni sindirma deyaptilar. Ohangida shu narsa kelyapti. O'sha boyiga aytganimda hit ashulalar aynan shu qorishmalar bir-biriga to'g'ri kelganda, so'z, musiqa, ohang to'g'ri kelganda, o'sha xatti harakat veriyu deydi-yu, mana ishonaman. O'sha narsa haqiqatda men hozir mana yana ubeditsiya qildim. Bir ashulani butun bo'lib chiqishida haqiqatan birinchi o'rinda so'z birlamchi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi o'rinda bastakor va buni his qilib ijro etib beradigan ijrochi juda ham muhimda. Va Abdulla akam o'sha yerda haqiqatan aktyorlik mahoratini aynan bu xarakter beriladi-da. Xuddi masalan ovoz bilan aytish bor, aytaverasiz, u notaga tushirasiz, lekin xarakterni berish mana bularda professionalni bajarilgan. Ya zahratan fisval. Tuaytu khafisval. Ya zahratan fisval. Raytu khafisval. Gerek hay halleye. Ba ba ba. Muhabbet halleye. شغلت خلو طمد سخر زخ هي زرق ونشاين دوار هي نساد مخبل مغمد واروغي هي زرق ونشاين دوار هي نساد مخبل مغمد واروغي وهو خب غمرا سرولاكو فضت علي فبدا ويت بروخ يا نسي فرغي سم يبالي تيوبوسو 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 زور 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 يابيو أنا بو عربتان قوشت mana endi ustozlar to'g'risida yuqorida gap boshladim-da, Muhriddin Xoliqovni men ko'p e'tibor berganman. Avvalgi to'ylarda mana el xizmati to'ydan gap chiqadigan bo'lsa deylik. Eng kichigi men edim-da, endi u paytda hamma san'atkorlar ichida yugurib masalan choy damlab kelib, boshqa qilib ketdisa xizmat qilib yuradigan bola edim-da endi u paytlarda. U paytdagi to'ylar ijodkorni o'stirar edi. Ya'ni aytaylik, misol uchun bir san'atkor kelgan bo'lsa, zo'r faiz olib tempi 100 ga chiqarib qo'ysa, endi kim tushar ekan deb hamma ikkilanib turardi. Lekin orqasidan shuna Muhriddin Xoliqov tushib, "Na bo'lg'ay? Kelib ey jonon. Mening holim so'rab ketsang. Solib bo'yinim aroqki." Olib ketsang, o'rab ketsang. Deganda hech narsa qolmasdi-da, bundan avvalgi san'atkordan hech narsa qolmasdi. Sababi ozgina ohang bilan atmosfera darhol o'zgarib ketardi. Shu darajada kuchli ekanida. Ustozlarni bir eslaylik. Go'zal so'zlaring asal sensiz menga urmasan. Qoshlaring kamon baxtimga bo'l omon. Bilsang hijron olundan yomon. Ey güzel sözlerin asal, sensiz menge olmazal. Başların kemon baxtimge bol on. Bilsang hijron olundan yomon. Saçların oynaydı şamalda. O'xshashing topmadim jamolda. Sochlaring o'ynaydi shamolda. O'xshashing topmadim jamolda. Qalbing qalbimdan yiroqda. Shunda jonim qiynoqda. Qalbing qalbimdan yiroqda. Shunda canım kıynağda. Ey güzel sözleri asal, sensiz menge olmazal.
Saçları kemal Baktım ge buradan Bilsen hicran Ölümden yaman İyi güzel Sözlerin eser Sinsiz Minge ölmem zel Saçları kemal Baktım ge buradan Bilsen hicran ölümden yaman Dostlar bu Uzlibut kursatuvu idi. Her hafta xonadoningizda canlı icrada, canlı musiqa, canlı mehmonlar, samimi bo'ladigan canlı suhbat bilan her hafta Uzlibutda albatta siz bilan ko'rishamiz. Sochlaring o'ynaydi shamolda O'xshashing topmadim jamolda Qalbing qalbimdan yiroqda Shunda jonim tinglovda Qalbing qalbimdan yiroqda Abdulla Qurbonov, Yorqin Xo'ja Umarov, Jamshid Bobo Nazarov boshchiligidagi sog'lom yigitlar. O'zingizni bunda ko'rishguncha. Sensiz menga o'limam zar. Boshlari kamon, baxtimga bo'lon. Bilsang hijron o'limdan yomon. Bilsang hijron o'limdan Yaman Bravo, bravo